Qaynonajon, ko'p narsani bildirdingiz. Zeriksam gar, hazil qilib kuldirdingiz. O'g'lingizdan dakki yesam, gap talashib, hamma aybni o'g'lingizga ildirdingiz. Aylanayin meni degan so'zingizdan, qaynonajon, mamnundirman o'zingizdan. Yurmadingiz boshqalardek xatom izlab, nasihatlar qildingiz-ku meni sizlab. Ko'p ishlarni ko'nglingizdek qilolmadim, o'rgatdingiz sabr qilib, baxtim ko'zlab. Suydingiz-ku ortiq ko'rib qizingizdan, qaynonajon, mamnundirman o'zingizdan. Qani endi sizdek bo'lsa hamma ona, barakaga to'lib toshar har bir xona. Jannat bog'i oyog'ingiz ostidadir, siz tufayli yashashimda ko'pdir ma'no. Borayapman asta sekin izingizdan, qaynonajon, mamnundirman o'zingizdan. Har bir ishni me'yoriga yetkazasiz, qalbimizdan yomonlikni ketkazasiz. Oqilasiz, pazandasiz, ham chevarsiz, bir qarashda ignadan ip o'tkazasiz. 100 yoshda ham nur ketmasin ko'zingizdan, qaynonajon, mamnundirman o'zingizdan. Hamma sizdek kelinini qizim desin, mendan keyin qoladigan izim desin. Evaralar, chevaralar tarbiyalab, kelajakni ko'radigan ko'zim desin. Hajga borib nur taralsin yuzingizdan, qaynonajon, mamnundirman o'zingizdan. Otabek Boqoniy.